bundan bir uch to'rt yil avval bir do'stimiz aka mana shu bir sotiladigan narsa bor deb sumkada de bir narsa olib keldi nima ekan bu desam o'sha kabaga ustiga yopiladigan kisva ekan o'sha kisvani ixlos surasi bitilgan bir bo'lagi nimaligini tushunib yetganimdan keyin bu sotiladimi desam sotiladi dedi qanchaga sotiladi desam aytdiki manga dedi o'n ming dollar berilsa bo'ldi dedi man aytdimki o'n ming dollar bo'lsa mayli o'zi narxi shunaqamisan? ha dedi keyin bu qonuniymi desam ha mana hujjatlari ham bor dedi keyin mayli tashab ketavering bo'lmasa men bir ikkita tanish bilishlarga ko'rsatib ko'raman dedimda uch 4 kun uyimda endi o'zim ham bir o'rganib tomosha qilib boshqa qilib yaxshi niyat qilib toshkentga olib bordik haligi bir do'stimiz bor edi akaxonimiz toshkentdagi masjidlardan birida imomlikka o'tgan vazifasida ishlardi shu akamiz olib keling mayli bir ko'raylik bo'lmasa biz ham tavof qilib qo'yaylik aziz narsa bo'lsa sog'inganmiz edi mayli deb de, olib bordim toshkentga undan keyin masjidga olib kirib nimaligini ko'rsatganimdan keyin juda hayratlanib uka dedi mana shu masjidimizni dedi homiylikka olib qurayotgan bir akamiz borlar dedi shu kishiga bir ko'rsatsak shunaqa narsalarga juda muhabbat, ixlosi boshqacha dedi keyin mayli dedim telefon qilib chaqirdilar u kishi keldi nima xizmat Ha, sizga sovg'a bor aka qanaqa sovg'a dedi keyin mana shu narsa dedi keyin bu orada akamiz haligi narsani ko'rdida man bilan tanishgandan keyin aytdiki hanilojon dedi man dedi bundan bir yetti sakkiz yil oldin bir arendaga damaz olib paxta qand sotardim paxta qand ishlab chiqaruvchilardan borib olib shu sentrlarda odam ko'p joylarda paxta qand sotardim keyin shu biz oilada ikkita o'g'il bo'lganligimiz uchun onamni hajga jo'natamiz deb mahallaga yozdirib qo'ygandik navbatga uch to'rt yil o'tib ocheredlari kelib qoldi keyin ona dedim ocheredingiz kelib qolibdi hajga boradigan bo'lib qoldingiz bu yog'i dedim onam juda xursand bo'lib ketdilar tayyorgarlik ko'rdilar keyin masjidimizni o'sha şey imomi onaxonni o'zlarini jo'natmanglar ikki o'g'il bo'lsanglar bittanglar sherik bo'lib boringlar dedi keyin mayli dedimda akamga kelib aka siz borsangiz onam bilan man endi ishlarim qolib ketadi man qarab turaman hovli joylarinizga desam yo'q san boraqol man endi ozgina manaua olib turaman dedi man dedi onamni oldida dedi hijolat qilma mani o'zing bora qolgin deb aytuvndi keyin mayli deb akam ham yigqan puli bor ekan o'shani berdi menda ham ozgina bordi o'shalar bilan bir narsa qilib qirq besh million pul qilib onam bilan birga borish uchun yo'llanmani oldim xullas uchib ketdik hajga borganimizdan keyin madina shahrida ziyoratda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ziyoratlariga borgan paytim ichimdan bir shunaqangi bir maqsad paydo bo'ldiki rasulullohga salom aytayotganlarimda ularga va'da berdim ey rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizni nomingizdan toshkentda bitta masjid quraman deb o'zimni o'zim uzum, ichimdan shu narsani gapirib qanaqadir bir aytgan gapimdan o'zim xursand bo'lib kuchga to'lib qandaydir o'zimni ishonchli his qildimda rasululloh nomidan masjid quraman deb dilimdan o'tkazib ziyoratlarni i keldik chiroyli bo'lib keyin kelib yana ishimni davom ettirib yursam bir akaxon chiqib qoldi qoldida ukam dedi мороженiy sotish soting shu paxta qanddan ko'ra moроjeноyni foydasi yaxshiroq bizni moрojnilar juda sifatli morojeniy deb aytib qoldi keyin men aytdim qana bo'lar bo'larkan degandi zo'r bo'ladi bu mashinani qo'ying men sizga boshqa bir isizuv qilib beraman o'shanda viloyatlargacha olib boraverasiz o'zingiz." har bitta mahsulotdan ma'lum bir anaqa qo'yib beraman foiz tashab beraman qancha ko'p o'tqizsangiz shuncha ko'p oylik olaverasiz dedi mayli dedimda haligin akaxonni ishi ishxonasiga ishga kirdim shopir bo'lib ham ekspeditor bo'lib muzqaymonlarni xullas andijonga buxoroga samarqandga toshkent oblastiga xullas tashib tirikchiligimni yaxshilab oldim yurib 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 shu ishni ichidan keyin haligi akaxonni ishlariga shogird bo'lib boshqa bo'lib bir kun manga yaxshi bir duo da o'zingiz ham mayli harakat qiling deb duo qildilar shu hajga borib kelganimdan keyin bir ikki yarim yil o'tib o'zimni shu мороженый seximga asos soldi shunaqa zo'r yurib ketdi deyaptida shunaqa zo'r yurib ketdi ishlar bir pasda mahsulotlar soni ko'payib xaridorlari oshib sezonda boshlaganimga ham birdan yurib ketdi ishlarim to'g'risi viloyatlardan ham qo'sha qo'sha zakaz bo'lib ketdi boring yana shu bir yil deganda o'zimni brendimni yaratdim ikki yil deganda kattagina bir мороженый sexemas zavodimga ega bo'ldim topgan pulimni shu oborotga tiqib chet eldan texnikalar olib kelib shu zavodni kattalashtirdim mana shu ishlarga ham mana besh yil bo'ldi besh yil deganda mana shu ko'rib turganingiz shu masjidni qurilishiga pul sarflayapmiz mana shu masjidga qancha pul ketdi aka dedim qancha ketdi hoji aka hozir desam endi aytsam sizga aytaman lekin buni hech kimga aytganim yo'q ikki million dollarga yaqin pul ketdi dedi boshqa tomondan ham homiylar bormi desam yo'q homiylar yo'q kimdir misol uchun qo'shilib qolaylik deb yuz dollar ming dollar o'n ming dollar bersa qo'shib olyapmiz savobimizga sherik qilyapmiz lekin shu man va'da berganim uchun shu masjidni qurilishiga enshmad allohga shukur hozir yana bitta masjid qurishga ham qurbim yetadi kerak bo'lsa yana bitta ham quraman man rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bergan vadamni ustidan chiqqanimdan xursandman endi mani olib kelgan narsangizni to'g'risi mayli e man onamga bir ko'rsataman chunki onam hali hali hamon anaqani kabani hidini juda yam sog'inadilar bunda o'sha hid borga o'xshayapti man bir olib boray bo'lmasa onamga ko'rsatib kelay mayli desalar olamiz deyapti yoshlari ellikdan oshgan erkak shu paytda ham qarang havas qilsa bo'ladi onasidan berursa bir nimani xarid qilmayapti bo'lmasa o'n besh yigirma ming dollar pul pardachogida yuradigan odam olib ketdilarda bir yarim soatdan keyin hayajon bilan qaytib keldilar buni narxi qancha edi dedilar o'n ming desam shart o'n ikki ming dollar sanab berdilar manga nima bo'ldi deb de, qora aka so'ravdilar masjidni imomi borsam oyi uxlayotgan ekanlar oyi turing sizga sovg'a olib keldim deb ohisa uyg'otsam oyim nima olib kelding o'g'lim ko'ylakmi dedilar yo'q nima no, okay. olib kelding ro'molmi yo'q turing oldin o'rnizdan o'rnimdan turdim mana nima sumkangda d ha to'rtbuchada endi halii chiqarib shunday ko'rsatsam onam shu qadar yig'lab sevinchdan o'zini to'xtatolmasdan bag'riga bosib yuziga bosib bolam hozir man bir tush ko'rgundim tushimda qandaydir bir oppoq kiyimdagi sahobalarni ko'rdimmikin madinada yurgan ekanmiz manga haligi sahobalar sizni o'g'lingizga bir sovg'a jo'natib yubordik shu kunlarda yetib boradi o'g'lingizga ayting bu bizdan sovg'a ularga deb aytib turgan ekan shu tushimni ko'rib bo'lib turishimga san mani uyg'otib yording. deb onam shunday dedilarda aka yig'layordida balki balki turuvdi masjidni imomi aytdilarki endi endiallohu alam yaxshi niyat qilaylik yaxshi gumonda bo'laylik siz rasulullohga bergan va'dangizni bajarganingiz uchun rasululloh mana shu narsani menimcha sovg'a qilib sizga rahmat minnatdorchilik tariqasida jo'natgan bo'lsa ajabemas deb gapirdilar shundan keyin o'ylab qoldik demak har bitta qilinadigan yaxshi niyatni sisqi dildan qilinsa ana shu yaxshi niyat albatta o'zini ro'yobiga amalga oshar ekan shuning uchun umra ziyoratiga borganlar qo'rqmasdan ravzaga kirganingizda e, rasulullohga va'da berib xoh u masjid quraman deysizmi xoh men yaxshi ota bo'laman deysizmi yaxshi bir musulmon bo'laman deysizmi yaxshi fuqaro bo'laman deysizmi yaxshi inson bo'laman deysizmi olim bo'laman deysizmi nima deyishingizdan qat'iy nazar rasulullohga borib salom berganlardan keyin o'z zot sharifga va'da bersangiz bizni do'zaxga kirishimizdan saqlaguvchi shafoatchimiz bo'lgan mehribon payg'ambarimiz bu foniy dunyoda ummati bergan va'dasiga ko'ra uni mulzam bo'lib qolmasligi uchun qandaydir alloh shu rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zining habibini hurmatidan ham niyatingizni amalga oshirar ekan ilohim hammamiz yaxshi niyatda bo'laylik shu duo qilganimizna shuning rasulullohni vasila qilishimiz kerak yo robbim payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam hurmatidan o'zingni do'stingni hurmatidan meni shu ishlarimga rivoj bergin murodim maqsadimni hosil qilgin yo menga farzand bergin yoki farzandlarimni o'qimishli diyonatli insofli qilgin hayotimni yaxshilagin qi oilamni mustahkam qilgin deb vasila qi qi qilib duo qilsak do'stini hech qachon o'rtaga qo'shilgan duosida alloh nazarimda mo'ljizam qilmaydi yerda qoldirmaydi hammamizni alloh yaxshi niyatlarimizga erishtirib yuraversin rasululloh sallallohu alayhi va sallamni hurmatidan ilohim bu hayotda kami ko'z yashab bekami ko'z ijod qilamizmi ilm qilamizmi nima qilishimizdan qat'iy nazar ertaga qiyomatda payg'ambar afandimizga loyiq ummat nafas berganga munosib banda bo'lib qayta tirilmoqlik nasib qilsin سلامو علیکم